Assalomu alaykum oyatulloh o'z YouTube kanalining hurmatli kuzatuvchilari. Bugun xudo xolasa biz Marg'ilonga yetib kelganmiz. Sizlar oshxonachida agar ishlaydigan ishchilaring uchun xudo xolasa kiyimlar bor ekan, har xil turlardan bor ekan. Xudo xolasa akamiz narxlarini bir aytib o'tishadi. Bunaqa fartuklarga chop kelib qo'yishdi. Aka, bitta eng arzon necha puldan boshlanadi? Eng arzon xalat 120 mingdan 120 ming. 80 minggacha bor. Fartuklar bor. 25 mingdan 65 ming so'mgacha. Qaysilar 25 ming ko'rsatsa bo'ladimi? 25 ming. 25 ming so'm. 25 ming. Aha. Ular 45 ming so'mdan 65 ming shunaqa. Har xil variantlar bor ekanda. Aha, bularchi endi xalatlari. Ular 180 ming so'm. Kevaliklar 120 ming, 130 ming so'm. Xullas qanaqa narsa kerak bo'lsa hammasidan bor ekanda. Kepkalar ham bor ekan. Kepkalar necha puldan? Kepkalarda 35 ming so'mdan beramiz. 35 ming so'mdan. Agar boshqa narsa yozish kerak bo'lsa yozdirib ham beraverasizmi menga yo iloji yo'qmi? Qilib beriladi. Qilib beriladi unisini ham. Zo'r. Mana ular necha puldan boshlanadi? 170 ming so'm. O'ziga yarasha yupqaligi ham oshxonaga bemalol kiysa bo'laveradi-da. Kuzga, qishga. Endi oshxona ichida qalin kiyinib yurmaydi. Xudo xolasa. Zo'r. Bularimiz necha puldan chiqadi endi? Bularimiz 150 ming so'mdan. 150 ming so'mdan. Yetkazib berishlar qanaqa? Yo o'zlari kelib kiyib Yetkazib berish dastlabki xizmati shu Marg'ilon, Farg'ona shahar ichi bor. Marg'ilon, Farg'ona shahar ichi bor. Aha. Zo'r, xudo xolasa har xil assortimentlar bor ekan. Ekranga akamiz nomerlarini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaveringlar. Uniforma deyiladi-da. Oshxonaga uniforma, xudo xolasa aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib berishadi. Manzildan bitta tushuntirib bering aka o'zi endi. Manzil yo'lda. Aha. Masjid ro'parasida xudo xolasa tashqari narsalarni terib qo'yishgan, bemalol tashlab berishlaring mumkin. Akamiz nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Qaysidir qiziqtirgan bo'lsa, skrinshot qilib tashlasalar ham akamiz chiroyli qilib narxlarni qilib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.